Bir kun kelib mendan voz kechdi deb o'ylasang, bu sirim fosh bo'lsin. O'shanda shu maktubni ochib o'qi degandim. Meni sirim sensan, Nihon. Ko'kragimning chap tomonida asrab ardoqlaganim sensan. Seni sog'inib yashagan kunlarim, har nafasda ongu shuurimga muhrlangan ism sensan. Endi o'zing insof bilan ayt. Men sendan voz kecha olamanmi? Men sendan hech kecha olmadim. Seni sevishda davom etmoq uchun takror va takror o'zingda qoldim. Sendan voz kechish oson edi. Ammo sen ila qoldim. Ichimdagi suyukli yor timsolini o'chirmadim. Seni bir umr yetmas darajada kuchli sevdim. Agar bir kun mendan voz kechdi deb o'ylasang, bilki sendan voz kechmaslik uchun seni sevgan Kamolni yo'q qilib o'zga bir odamga aylanganman. Kamolni o'ldirgan bo'laman. Ranjima. Qo'y. Shoir aytganidek, qush o'lar, parvoz mudom yodingda bo'lsin.